Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, mana bexi mavsumi ham boshlanish arafasida. Shuning uchun sizlarga avvaldan bexining foydali xususiyatlarini aytib o'tmoqchimiz. Sababi, foydali xususiyatlarini bilganingizdan so'ng qishga ko'proq g'amlab qo'yasiz. Demak, bexi mevasidan damlama tayyorlab ichish kamqonlikda tavsiya etiladi. Uni tayyorlash uchun bexi kichik bo'laklarga bo'linadi, idishga solinib, ustidan suv quyib, yumshaguncha qaynatiladi. Siqib olingan sharbatini damlama shakliga kelib, quyuqlashguncha qaynatiladi. Bexining yangi uzilgan mevasi tarkibida temir moddasi ko'pligidan, temir moddasi yetishmasligidan bo'ladigan kamqonlikni oldini olish hamda uni davolashda uzoq davom etgan kasalliklar, tana harorati balandligidan qiynalganda iste'mol qilinadi. Qadim-qadimdan tarkibi pektin moddasiga boy bexi mevasi ich ketish bilan bog'liq ichak kasalliklarini davolashda iste'mol qilinishga sabab bo'lgan. Buyuk bobokalonimiz Abu Ali ibn Sino oshqozon me'da faoliyati buzilganida uning mevasi sharbatini asal va sirka qo'shib, oshqozonni quvvatlantirish va zaif jigarni davolash maqsadida iste'mol qilishni tavsiya etgan. Shuningdek, bexi yuz terisini tiniqlashtiruvchi yaxshi vosita ekanini ta'kidlagan. Bexi urug'ini maydalash mumkin emas, chunki u maydalanganida amigdalin deb ataladigan zararli modda ajralib chiqishiga sabab bo'ladi. Bu modda bexiga achchiq danak mazasini berib turadi. Qadimgi tabiblar bepushtlikda bexi sharbati bilan davolashni tavsiya etishgan. Unga ko'ra sharbat yangi oy chiqqanidan boshlab 20 kun davomida har kuni kechqurun bir osh qoshiqdan ichilgan. Bexi barglari qaynatib, tindirilgan suv bronxial astma xurujini yengillashtirish va hatto to'xtatishga davo bo'ladi. Buni tayyorlash uchun bexining 5 gram bargi ustiga 1 litr qaynoq suv quyiladi. 15 daqiqa past olovda qaynatiladi. Barglari siqib olib tashlanadi. 2 osh qoshiqdan kuniga ovqatlanishdan oldin 3-4 mahal ichiladi. Bu qaynatmani muzlatkichda 3 kungacha saqlash mumkin. Undan ko'p vaqt o'tsa, eskirib, ta'siri qolmaydi. Bexining urug'i va barglaridan damlama choy buyrak kasalliklarida peshob haydovchi vositadir. Bexining quritilgan barglaridan bir osh qoshiq olinadi. Urug'idan ham shuncha miqdorda olinadi. Ustidan 200 gram qaynagan suv quyib, past olovda 5-6 daqiqa qaynatiladi. Tindirib, dokadan o'tkazib, tabga ko'ra asal qo'shiladi. Kuniga 3-4 mahal bir osh qoshiqdan ichiladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.